Oyijon, xolam telefon qilyaptilar. Allo. Assalomu alaykum, opa. Yaxshimisan? Rahmat. Qachongacha shunaqa yashamoqchisan? Ahvolingni qara. Man senga necha marta aytdim, ajrash bu ering bo'lmaydi deb. Pochchangni bilasan. Og'zimdan chiqqanni hammasini muhayyo qiladilar. Voy opa, ovqat tayyorlayotgan edim. Keyin gaplashamiz. Oling adasi. Ne? Mani qornim to'q edi, buni sizga olib qo'ygan edim. Adasi, hozir endi sal ishlaringiz yurishmay turibdi. Lekin siz o'ylab siqilavermang, xo'p? Kasal bo'lib qolasiz. Yoshligimda buvim aytardilar. Avval baxtli bo'l, keyin taxtli bo'lasan deb. Men siz bilan judayam baxtliman, adasi. Yuring, ovqatlanamiz. Yo Alloh. Menga tushunadigan juft halol ato etganing uchun o'zingga shukr.